Giyohvandlik tufayli ayanchli taqdirga ro'baro bo'lgan insonlar mazkur illat ortidan paydo bo'layotgan statistika bilan bog'liq tashvishli raqamlarni ko'p eshityapmiz. Uning girdobiga tushib qolmaslik uchun choralar bo'layotgan bir vaqtda esa ayrim kimsalar zahri qotil savdosi bilan shug'ullanayotgani achinarli holdir. Navoiy viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda psixotrop dori vositalarining noqonuniy savdosi oldi olindi. Tafsilotlar muxbirimiz Shiringul Asoyeva lavhasida. Jamiyatda shunday shaxslar borki, o'zgalarni zaharlash evaziga mablag' topishni kasb etishgan. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari Karmana tumani va Navoiy shahrini og'u savdosi yarmarkasiga aylantirishga urinayotgan bir guruh shaxslarni fosh etdi. Samarqand Navoiy muntazam postida 30 yoshli karmanalik yigitlar cho'ntagidan topilgan sintetik giyohvandlik vositalari zanjirining bir uchi Karmana tumani va Navoiy shahrining turli hududlariga qasddan tarqatish maqsadida yashirib ketilgan psixotrop dori vositalariga borib taqaldi. Ularning yana bir hamtovog'i 26 yoshli yigit bo'lib chiqdi. Ular o'zaro jinoiy til biriktirib, giyohvand modda ta'siriga ega psixotrop dori vositalarini hududlarga joylashtirib, og'ufurushlar tili bilan aytganda, zakladka yo'li bilan geolokatsiya orqali tarqatish maqsadida joylashtirganligi ma'lum bo'ldi. Va o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ashyoviy dalillar o'z egalari ko'rsatmasi asosida turli hududlardan yashirilgan joylaridan topildi. Karmana tumanida bitta va Navoiy shahrida 12 ta joyga berkitilgan jami 55.4 gram sintetik giyohvandlik vositasi ko'plab yoshlarning qo'liga yetib borishi va salomatligini zaharlashining oldi olindi. Hozirda ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Unutmang, jinoyat fosh etilmasdan, jinoyatchi esa jazolanmasdan qolmaydi. Zahri qotil esa uni tarqatuvchisini ham, iste'mol qiluvchisini ham birdek falokat sari yetaklaydi. Shiringul Asoyeva va Sevjor Sattorov Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.